Assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar. Men Farg'ona viloyatining Dang'ara tumanida yashovchi fuqaro Usmonov Muzaffar Mahmudovman. Hurmatli yurtdoshlarim, bugungi sanamiz 2026-yilning 8-fevral kuni. Men bu rahbarlarni gapi inobatga olinadimi, inobatga olinmaydimi deb men yana bu bir murojaat yo'llayapman. Bu murojaatim Farg'ona viloyat hokimi Xayrullo Bozorovga. Sabab prezidentimiz bu yurtimizni, xalqimizni kamchiligini, uni yog'idan, issig'i sovug'idan xabardor bo'lasan deb mana shu Farg'ona viloyat hokimi Xayrullo Bozorovga o'z qattiq vazifalarini buyurgan. Lekin men bu borada Xayrullo Bozorovga 2025-yilning yil oxirida dekabr oyida sayyor qabulida men Xayrullo Bozorovga 12 ta mana shu Dang'ara tumanida bo'layotib turgan kamchiliklarni bartaraf etasiz degan maqsadda murojaat qilgan edim. Lekin bu Farg'ona viloyat hokimi Xayrullo Bozorov bu meni murojaatlarimni eshitib, har bir o'zini mutaxassis tashkilot rahbarlariga o'z vazifalarini buyurgan edi. Lekin mana bugun yurtdoshlarim, bugun bu yurtboshimizning ishonchli vakili Xayrullo Bozorov buyurgan buyruqlari, topshirgan topshiriqlari mana bugungi kungacha kelib, ba'zi bir tashkilotlar men bilan suhbat bo'lib, nazoratga olamiz deb ketgan, lekin hali bironta mana shu 12 ta Dang'ara tumanida kamchilik to'g'risida murojaatimni birontasini bir yakuniy hisobotni menga bergani yo'q. Bu nima demoqchiman? Bu degani bu Xayrullo Bozorovni o'rni yo'q deganimi yo bu sayyor qabulda bir natijasi yo'q deganimi men tushunmadim. Lekin yurtboshimiz Shavkat Miromonovich mana qancha kuyib yonib shu xalqimizga, yurtimizga qancha qattiq rahbarlarga topshiriqlar topshirishyapti, lekin bironta tashkilot rahbarlari bu borada ishlaganini ko'rmadim. Qani endi bu bizning yurtboshimiz Shavkat Miromonovich bizning Farg'ona viloyatining Oltin vodiydagi Dang'ara tumaniga kelib, qani navbatdan tashqari bu bizning tuman hokimiyatimizda ham bunday kamchiliklarni bartaraf etish to'g'risida qani endi topshiriqlar topshirsa. Qani Xayrullo Bozorov bu meni bu murojaatimga munosabatingizni kutib qolaman. Yo o'zingiz Farg'ona viloyat hokimi Xayrullo Bozorov, yo balkim o'zingiz men sayyor qabulda o'tkazaveraman. Senlar bu fuqarolarni gapini o'ng qulog'ingdan chiqarib, chap qulog'ingdan chiqarib yubor deyapsizmi, bilmayapman. Qani yurtdoshlarim, bu murojaatimga qani kim munosabat beradi, men endi yana kutib qolaman. Shavkat Miromonovich, siz o'zingiz tayinlab ketgan, Farg'ona viloyatiga topshirib ketgan Xayrullo Bozorovni nima uchun bu buyruqlari, topshiriqlari bajarilmayapti? Men bu borada sizdan yurtdoshlarim, qani kerakli tashkilotlardan munosabat kutib qolaman. Xayrullo Bozorov, yana qaytaryapman. Men sizga 12 ta tumanimizdagi Dang'ara tumanidagi kamchiliklar to'g'risida murojaat qilganman. Qani bu Xayrullo Bozorov, sizdan bu holatga munosabat kutib qolaman. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.